O'zbekiston Moliya vazirligi chiqargan hisobotga ko'ra, 2020-yilda davlat byudjetidan ajratilgan 246 milliard so'mdan maqsadli foydalanilmagan. Bu taxminan 23,5 million dollar degani. Vazirlikning moliyaviy nazorat departamenti olib borgan tekshiruvlarga ko'ra, bu mablag' byudjet intizomini buzish, pul va tovar moddiy boyliklar kamomadini amalga oshirish, pulni o'zlashtirish va boshqa asossiz xarajatlar orqali sarflangan. Mahalliy byudjetlar ustidan nazorat tadbirlarida jami 175.3 milliard so'm miqdorida qonun buzilishi holatlari va boshqa xato kamchiliklar aniqlangan. Viloyatlar orasida eng ko'p noqonuniy va asossiz sarflangan pul Qashqadaryo viloyatiga to'g'ri kelgan. 26.1 milliard so'm. Poytaxt Toshkent shahrining o'zida bu xarajat 13.8 milliard so'mni tashkil qilgan. Qoraqalpog'iston Respublikasida esa 8.1 milliard so'm. Moliya vazirligi bildirishicha, 2020-yilda naqd pul mablag'larini o'zlashtirish undan avvalgi yilgiga qaraganda 7,5 martaga ko'paygan va 54.5 milliard so'mga teng bo'lgan. Naqd pul mablag'larini o'zlashtirish deganda vazirlik jumladan bankdan olingan naqd pulni tashkilot g'aznasiga kirim qilinmasligi hamda ishlamagan shaxslarga ish haqi hisoblanib to'lanishi kabi holatlarni nazarda tutadi. Davlat idoralari va vazirliklariga kelsak, byudjet puli xarajatlari bo'yicha qonunbuzarlar o'rtasida birinchi o'rinda Xalq ta'limi vazirligi. Unda 96.6 milliard so'mga teng qonunbuzarlik holatlari aniqlangan. Pandemiya hukm surgan 2020-yilda faollashishga majbur bo'lgan Sog'liqni saqlash vazirligi esa ikkinchi o'rinda. U 40 milliard so'mni noqonuniy sarflagani aniqlangan. Moliya vazirligi hisobotiga ko'ra, byudjet qonunchiligini buzganligi uchun byudjetdan mablag' oluvchi tashkilotlarning 48 nafar rahbari va boshqa mansabdor shaxslariga o'rnatilgan tartibda jarimalar qo'llanilgan. Hamda 239,5 milliard so'mlik qonun buzilish holatlari qonuniy choralar ko'rish uchun huquqni muhofaza qiluvchi organlarga yuborilgan. Moliya vazirligi shuningdek byudjetdan noqonuniy sarflangan 246 milliard so'mdan qariyb 169 milliard so'm byudjetga tiklangani ta'minlanganini bildirdi.